tovuq duxovkada qanaqa pishirishimni ko'rsatib bermoqchiman. Oldin priprovalarni tayyorlab olamiz. Menda qora murch, qizil garimdori va tuz bor. Qora murch garoshkaligini maydaladim. Svej qora murch boshqacha hid bo'ladi, aromatni. Endi tovuğumuzu kesib chiqamiz. Oralarini ochib, suyigacha. Mana kesib oldik hammasini. Endi yaxshilab yuvamiz. Suvni yaxshilab oqizib, idishimizga olamiz va ziravorlarni solishga boshlaymiz. Tuz, qora murch, qizil garimdori, va azgina yog', chesnok, azgina tuz solib ezamiz va tovuqni qo'shamiz. Yaxshilab aralashtirib duxovkaga chidamli maxsus paketimizga solamiz. Tovuqlarni bir tekisda taxlab chiqamiz. Paketimizni ichidan chiqqan simi bilan boylaymiz. Paket ichiga yig'ilgan bug' chiqib ketishi uchun qaychida kichkina teshik ochamiz va 1-2 qoshiq suv qo'yamiz. Duxovkaga qo'yamiz 200 gradusga, yarim soatga. Yarim soatdan keyin olib, ustini ochamiz qizarishi uchun. Va qayta duxovkaga qo'yamiz yana yarim soatga. Yoqimli ishtaha.